Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Demak, sizlar bilan kompyuter savodxonligini o'rganishni davom etamiz. Bugungi darsda Excelda diagrammalar yaratishni o'rganamiz. Diagramma o'zi nima? Excelda bilasizlar, ma'lumotlar har doim jadvallar, raqamlarda ifoda etiladi ko'pincha. Va bu ma'lumotlar hamma uchun ham tushunishga, o'qishga qulay emas. Uni faqatgina shu yaratgan odamlar, buxgalter sohasi shu bilan bog'liq bo'lgan odamlar tushunishi mumkin. Lekin oddiy odamlar uchun yoki rahbarlar uchun bu ma'lumotlar uncha tushunarli bo'lmaydi. Va Excel'dagi ma'lumotlarni tushunarliroq qilib ifoda etish uchun diagrammalar ishlatiladi. Mana bu yerda mana shu kabi diagrammalar ishlatiladi. Shu ma'lumotlarni qanday qilib to'g'ri diagrammaga joylashtirishni bugungi darsda o'rganamiz. Demak, bugungi darsda 4 ta misol bilan diagramma, 4 xil diagramma qilishni o'rganamiz. Shulardan birinchisi sotuvlar hisoboti. Tasavvur qilamiz, bizada qanaqadir biznes bor, aytaylik o'quv markazi va har oyda qanchadir miqdorda kurslar sotiladi. Mana masalan, bu yerda yanvar oyida 35 millionlik, fevralda 32 million, martda 25, aprel 16 million, mayda 27, iyunda 42, iyul 53 million. Sotuv bo'lgan. Buni qanaqa bo'lgan, o'sganmi, tushganmi? Buni buxgalter o'sha tashkilot rahbarligiga vizualni to'g'ri, chiroyli ifodalash uchun buni diagrammaga solish kerak bo'ladi. Qanday qilishni ko'rsataman. Demak, belgilab olamiz. Mana soncha bilan hamda hozir bunga o'zi aslida unaqa gistogrammalar mos tushadi. Mana bu kabi gistogrammalar, lekin biz recommendiumiga bosamiz, o'zi tavsiya ham etadi. Mana xohlasak bunaqasiga vertikal, xohlasak gorizontal, farqi yo'q. Men vertikalni tanlayman. Shuni tanladim va OK tugmasini bosamiz. Mana. Demak, bizaga diagramma yaratib berdi. Bu yerda o'sha budjet, ya'ni o'sha sotuvlar summasi, bu yerda esa oylar masalan. Nega pastga qarab ketganda keyin yana ko'tarilgan. Demak, qishda pastga qarab ketarkan, bahor kelgandan keyin o'sha yoz bo'layotganda yana ko'tarilar ekan. Buni yana ham tushunarliroq qilish uchun har xil dizayn tanlashimiz mumkin. Mana bu yerdan har xil dizayn ili ma'lumotlarni ham o'zida tepasida aks ettiradigan qilsak ham bo'ladi. Buning uchun mana bu yerdagi plusga bosib turib, podpis danliq deganiga galchi qo'yib qo'ysak, bu yerda ma'lumotlar ko'rinadi. Shuningdek, yana mana bunga kiradigan bo'lsak, dizaynlar bor bu yerda. Har xil aks etish mumkin. Shuni tanlaganiga. Vot mana. Demak, bizning birinchi diagrammamiz tayyor bo'ldi. Bu demak sotuvlar hisobotini kelinglar ham yozuvdi chiqadigan qilamiz. Buning uchun nazvaniya osh deganiga bossak, так. Nazvaniya diagramma. Nazvaniyaga joy qo'ygan mana bu yerda. Demak, sotuvlar hisoboti deb yozsak bo'ladi. Sotuvlar hisoboti. Jadval nomini qo'ydik va mana shunaqa narsa kelib chiqdi. Xo'p, yana boshqa turdagi diagrammalarni yaratsak bo'ladi. Kelinglar, mana mahsulot deganiga o'tamiz. Bu yerda mahsulot rentabilligi, ya'ni bizani o'sha jami tushumimiz yoki jami bizning daromadimiz qaysi mahsulotlar evazigaligi va qaysisi ko'proq sotilayotganligi, qaysi mahsulotimiz ko'p daromad keltirayotganligini bilish uchun bu yerda raqamlardan ko'rsak bo'ladi, lekin buni vizual ko'rishda chiroyli ifodalash uchun diagramma ishlatamiz. Belgilab olamiz, vstavkaga o'tamiz. Bunga aylana shaklidagi mana bunaqa to'rtsimon diagrammalar yaxshi tushadi, shuning uchun keyin mana buni tanlayman. Mana. Yoki bu yoki mana bu qaysi kimga yoqsa shuni tanlash mumkinmi? Men hozir oddiyrog'ini tanlayman. Mana bu yerda demak ranglarga ajratilgan 4-4 keskinga o'xshatib qismlarga ajratildi. Belgi nom beramiz, mahsulot rentabilligi deb. Xo'sh. Va mana kurslar nomi va o'sha rangga mos rangga e'tibor beramiz. Xo'sh, tak bu yerda 4 ta, bu ham ketib qoldi. Mahsulot rentabilligi ham ketib qolgan ekan.
emas. Bu yerda hech narsa yo'q chunki. Ko'rinmaslik kerak edi. Bu ham qo'shilib ketganligi uchun ko'rinyapti. Mana aslida. Xo'sh, bu jadvalni ham, bu diagrammani ham yana ham chiroyliroq tushunarliroq qilishimiz mumkin. Plusga bosib turib, podpisdan ixtiyor qilsak, ma'lumotlar ko'rinadi. Xohlasak bu yerda ichiga kirib qaysi tomoniga qo'yishlikni qilishimiz mumkin. Boshqa tarafiga qo'yishimiz mumkin. Xohlasak boshqacharoq dizayn tanlashimiz mumkin. Masalan, mana bunaqa foizda ham raqam ham foizda ko'rsatib turibdi. Demak, bizani asosiy davomat keltiradigan mahsulotimiz bu kompyuter soatxonligi kursi, mana rangidan sabz rang. Bu yoqda 70 ta o'quvchi, ya'ni 46% daromadni shu kurs olib kelar ekan. Undan keyingi o'rinda grafik dizayn kursi 30% daromad olib kelar ekan mana. Shunday qilib, demak, vizualni ifodalash mumkin. Keyingisi bitiruvchilar. Bu yerda bitiruvchilar statistikasi berilgan, demak, qaysi yilda nechta odam bitirgan. Bunga ham boshqacharoq diagrammaga solamiz, buni lineal chiziqli diagrammaga solamiz, demak. Belgilab oldim, stavkaga o'tdim. Hop, tavsiya etilganiga kirsak ham bo'ladi, mana bunaqa demoqchiman. Mana. Xo'p, mana shunaqa diagramm paydo bo'ldi, demak, yillar pastda, bu yoqda esa mana bu o'quvchilar bitiruvchilar soni bo'lsa, bunaqasiga o'syapti, tushyapti, mana hammasini ko'rish mumkin. Buni ham yana ham boshqacharoq dizayn tanlashsak bo'ladi. Xohlasak kerakda bu safar qora rang ma'lumotlarni foizda aks ettirsak, raqamlarni ko'rsatsak bo'ladi va hokazo. Demak, mana bitiruvchilar statistikasi. Shunaqa qilib chiziqli diagramma yaratadi. Boshqasi ham hammasi ham shunaqa. Keling, yana bitta ko'rsatamiz. Bu yerda byudjet, byudjet taqsimoti, byudjetni taqsimlaganmiz. Kelaman, bu yozuvni olaman, kopya qilib. Bu yozuvni oldim. Belgilab turib, stavkaga o'tib, 1-2 ming deyib kiramiz. Bizga bunaqasi kerak. Mana nom beramiz, demak. Xo'sh, byudjet taqsimoti deb nom berdik. Bu yoqqa kiraman. Nazvaniya ossi shartimiz, podpisdan ixtiyor qilamiz. Xohlasak yana bunga ham boshqacharoq qanaqadir dizayn tanlasak ham bo'ladi. Har xil variantlar bor. Kimga qanaqasi yoqsa tanlash mumkin. Keling, buni qilib ko'ramiz. Nima mana bu? Mana. Xullas, mana shunaqa qilib diagrammalar yaratiladi. Siz ham bularni bajarib ko'ring. Agar tushunmagan joylaringizga qanaqadir savollar bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Izohlarda va boshqa joylarda. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom eting. Hali bundan ham qiziq darslar hali oldinda. Xayr, salomat bo'ling.